Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan Lola Jahon bozoridamiz. Necha metr bo'ladi balandligi, aka? Mashinamiz 3 metr. Ha, 3 metr bo'ladi bu. 1 million 200 ming so'm mashinamiz. Hop. 1 million 200 ming so'm. Kichikroq razmerdagilari ham bor. 700 ming so'm. Ha, bunisi- 850 ming so'm. Hop. 6 ta, 7 ta, 8 taligi bor. Komplekti 280 ming so'm. 380 ming so'm. Xil bor ekan. 950 mingdan ketaveradi ag'i. 10 talik, 15 talik, 20 talik. Ha, bu 100 50 talikgacha talik, bor. ha? Ha, bu 50 taligi. Bu 950 ming so'm. Bu mo'ykalarga. Hop shop, mop shoplarimiz bor. Ha, bu o'zi sut beradigan, Ha, ha? bu o'zi beradigan. Qancha Bunisi bular? 190 ming so'm, manasi 130 ming so'm. Ha. Projektorimiz bor. Bu narigi tepada Uchtaligi turganlari bor 260 ming so'm. Ana ulari bor 180 ming so'm chiqadi. Ikkitaligi? Ha, bittaligi 160 ming chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan Lola Jahon bozoridamiz. Bu yerda obunachilarimiz so'raganda lestnitsalar bor ekan. Har xil figuraga kelar ekan, eshak bo'ladigani ham bor ekan. Bu yoqda shu stremyanka deb qo'yadi, shunaqalari ham bor. Har xili bor ekan. Bu yoqda bu yoqda radiator, bu nargilasizdan moykalar ham bor ichkarida. Tumba, ha, ichkarida. Tumbichka, moykalar, aristonlar bor ekan. Rivojdan narx-navosini tanishtirib ketaveramiz. Sizlar bitta like bosib qo'ysizlar, biz boshladik. Birinchi birinchidagi lestnitsa bu necha metr bo'ladi balandligi, aka? Mashinamiz 3 metr. Ha, 3 metr bo'ladi bu. 1 million 200 ming so'm mashinamiz. Hop. 1 million 200 ming so'm. Kelib bu chiqadigani. Bu bittalik, ha? Bittaligi. Bu ikki tomonligichi? Ikki tomonligi 2 million 800 ming so'm. Ha, 2 million Tushib turadi. 800 ming so'm, ha? Pastga tushib chiqadi. Ha, katta, kichik bo'ladi bunisi. Ha, pasayadi. Ana holatda tushib chiqadi. Hop, keyingisi manusi bor. Bu kattasi. Ha, bu eshak ham bo'ladi. Qancha bu eshak bo'ladigan? Hop, bunisi hop. Bunisi 2 millionga qilib beramiz bunisini. Ha, eshak Eshak bo'ladigan. bo'ladi, 2 metrli eshak bo'ladi. Hop, baland. manusi bor yonidagisi. Hop, 1 million 400 ming so'm. Bu pastdagisi, oradagi. 3 metrligi. Ha, bunisi 1 million Bunisi 1 400. million so'm tagidagi. Tagidagi Hop, 1 million yonidagi so'm. 900 ming so'm. Ha, Aha. 9 talik pog'onasi. Buni kichikroq razmerdagilari ham bor. Kichikroqlari oldida. Nariga yonga o'ting. Har xili bor, mana bu yoqda kichikroq razmerdagilari ham bor. 700 ming so'm. Ha, bunisi- 850 ming so'm. Hop, 6 ta, 7 ta, 8 taligi bor. 9 talik, 12 taligi bor, 1 million 300 ming so'm. Ha, 100 ming so'm, 200 ming so'mdan Ha, farq qiladi. Pozitsiyasi. Batareyalarimiz bor. Katta kichikligiga qarab narxi 1 o'zgaradi. million 100 mingdan 1 million 600 minggacha. Batareyalar. Ha, razmeriga qarab. Narxi o'zgarib boraveradi razmeriga qarab. Tumbalarimiz bor. Hop, Bu yoqda komplekti komplekt bor ekan, ha, mo'ykasi bilan. Oshxonalarga. komplekti 280 ming so'm, 380 ming so'm. Ha, bunisi 280. Ha, Ha, mana g'aladonligi bor, eshikligi bor. bunisi 380 ming Ha, so'm. Ha? 380 ming so'm bunisi. Shu mana shu shkafi suvdan mo'ykasi Ha, bilan mo'ykasi birga. bilan. 280 ming, 380 ming so'm ekan. Sifoni ham bor ichida. Xo'p, bu yoqda ham hammomlar uchun Manolarimiz bor. 35 ming so'm, 45 ming so'm, so'mdan. hop, 60 ming so'm, 75 ming so'm. Aristonlarimiz bor. Ha, Aristonlar ham har xil bor ekan. 950 mingdan ketaveradi ag'i. 10 talik, 15 talik, 20 talik, Ha, bu 100 50 talikgacha talik, bor. ha? Ha, bu 50 taligi. Bu 950 ming so'm. Bu qaysi firma aka bu? Rolls firmaniki. Rolls firma. Haligi Garantiya 1 bitta yil. quloq, ikkita quloq deb Ha, qo'yadi Ikkita bular ham. quloqligi mana vitra bor. 1 million 200 ming so'm chiqadi. 50 talik ikkita quloqligi. Ha, ikkita quloqligi 1 million Deluxe'imiz ming bor so'm. keyin mana 80 taligimiz 1 million 300 ming so'm chiqadi. Ha, bunisi 1 million 300 ming so'm. 80 taliklar? 80 taliklarimiz mana o'zi 1 million 200 ming chiqadi buniki Rolls'niki. Ha, Rolls'niki 1 million 200 1 ming so'm million chiqadi. 200 ming so'm Mana 10 chiqadi. taliklari bor mana ularda. 15 taligi bor. Ha, 15 taligi 800 ham ming bor. so'm, 700 ming so'm. Ha, Bu 15 taligi, mana 10 taligi. Ha, 10 taligi ham bor ekan bu yoqda. 10 litr suvga. Bular tok kamroq tortadimi? Ha, 50 litr 80 1,5 talikka kilovat qaraganda. ozgina tok oladi. Ha, toki oz oladigani shu 750 850 ming so'm Keyin mana atrofida. tellarimiz bor. Ha, endi bu yoqda Tellarimiz narxi har xil, har turida bor. har xilidan bor. Ha, tellarimiz bor. Bular Aristonga bular. Yo'q, bir Aristonlarniki mana mana bular Aristonlarniki aka. Bular nimaniki mana tella? Bular Plitalarniki bu. ha, plita shunaqa. Bular ishlatadigan har xil tellarimiz bor. Ha, endi bu yoqda shu Aristonniki bular, ha? Ariston, Pariston, ha, shular bachok, machok o'shalarniki. Hammasiga bor. Bular qanchadan mana shu Aristonniki? Bunisi hop 130 ming so'm chiqadi buniki. Ha, 130 ming so'm. Ha, ozonroqlari ham Bu yerda 80 ming, har xili bor 90 ekan, har xillari ha? bor bu yerda. Shu Ariston uchun kerak bo'ladigan tentlar. 1,5, 2 kilovatlik hammasidan bor ekan. Bag'da oynalarimiz bor, santexnikalarimiz bor, semestikalarimiz. Shu hammom uchun kerak bo'ladigan shu kafeldan tashqari hamma yo'q bor, ha? Hammasi bor, ha, TVda moykalarimiz bor. Ha, bu yoqda Stollarimiz moykalar. tanishdi, anaqa anaqalarimiz, zo'mpilarimiz bor. Aristonlarni aytib o'tdik. Bu smistitellar mana stoykali deb qo'yadi. Bular qanchadan boshlanadi? 250 ming so'mdan ketaveradi. 1 million 600 minggacha bor stokalarimiz. Ha, 250 ming so'mdan 1 million 600 minggacha ekan. Bu yoqda shu som qo'yadigan, sochiq qo'yadigan narsalar. Ha, bu yoqda smistitellar ham bor ekan, ha, har xil Zapchaslari bor. zapchastlari. Tapchka, mapchka hamma zapchastlar bor, xudo xohlasa. Ha, o'zini smistitelini bir yerga ketgan bo'lsa, kelib zapchastlarni ham olib Bor ketishaveradi. zapchastlari bor. 100 mingdan semestikalarimiz ham buni 400 minggacha. Eng arzoni 100 mingdan 400 minggacha. Ha, 100 mingdan 400 minggacha smistitellar ham bor. Har xili bor ekan bu yerda. Mana bu yerda mana ularimiz ham bor. Mana ularniki. Ha, bular Moykalarniki kuxun, bu. ya bular. Ha, moykalarniki. Moykalarga. Hop shop, mop shoplarimiz bor. Ha, bu o'zi isib Ha, beradigan, buni ha? o'zi isib beradigan. Ha, Qancha bunisi bular? 190 ming so'm, mana busi 130 ming so'm. Ha, bunisi 130 ming, bunisi 190 ming so'm. Ha, mana ular 80 mingdan mana moykalarimizga qo'yadigani bor. Bular 80 ming 80 so'mdan. ming, mana bular 160 ming so'm. Ag'dagilar 200 ming so'mdanligi bor. Bau Ranglilari har Ha, xili. Bau firmaniki bor. 200 ming so'm. Ha, rakovinalar qanchadan boshlanadi? Rakinalarimiz 210 ming so'mdan qilib beramiz buni. Hop, semestitili bor. 60 ming so'm semestitili. Bu shu birinchi sort, ha? Birinchi sort, ha. Birinchi sort 210 ming so'm rakovina. Ha, bu yoq to'mbichkalari. Kullalarimiz bor keyin. Bular vitishka deb Ha, qo'yadi. Vitichka, vitichka tepasiga qo'yadiganlarimiz bor. Qanchadan vitishkalar? Hop, vitichkalarimiz 500 ming so'm, 450 mingdan ketaveradi ag'i. 450 ming mana busi, Aha. 650 ming, 700 ming, Oqi 700 ming. ha. 700 ming, mana 450 ming chiqadi buniki. Bunisi 450 Mana ming so'm. 650 ming chiqadi. Filtrlarimiz bor. 200 ming, ha, 160 ming, 70 ming Har xilidan bor. bor, ha. Filtrlar ham bor ekan. Bu yoqda santexnika mahsulotlari, shu Bu yoqda truba, Lampochkalarimiz bor nima keyin. kerak bo'lsa. Shit, fit lampochkalarimiz elektr tovarga xos. Ha, bu yoqda Projektor, lampochkalar. shit, lampochka, Ha, projektorlar ham bor. projektorlar ham bor. Shu projektorlarni ham Projektorlarimiz ham qo'shib eng ketaylik. arzoni 80 mingdan 500 minggacha projektorimiz bor. U narigi tepada Uchtaligi turganlari bor 260 ming so'm. Ana ulari bor 180 ming so'm chiqadi. Ikkitaligi. Ha, bittaligi 160 ming chiqadi. Bular shu stalbaga qo'yadigan, Stalbaniki, ha. shu mahallaga stalbaga qo'yadigan projektorlar. Mana ular endi Bular ham o'sha stalbalarniki, o'sha o'y-po'ylarga qo'yiladigan, katta joylarga qo'ysa bilaveradigan. ha, mana u projektor o'zini ustida солнечный batarekalisidan ham Yo'q, chiqib unisi undan yo'q, ha? hozir yo'q, undan qolmadi. Yo'q, shu yonida ikkita turuvdi, uni sotib oldik. Ha, undan sotildi, lekin bor, ha? Kulchatorlarimiz bor keyin. Rozetka, Yo'q, kulchator kulchator, hammasi. rozetka, kulchator. Nima kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Santexnika, elektrika mahsulotlari, smestita, rakovina, u yoqda Aristonni ham 10 taligidan boshlab 100 15 talik, 100 tagacha bor ekan. ha? 100tagacha bor, ha. 10 talikdan 100 talikkacha Aristonlar ham bor ekan. Aloqaga chiqib ma'lumotni olsanglar bo'laveradi. Bu yoqda hammom uchun oynalar bor ekan. Oynalar qanchadan boshlanadi ekan? Oynalarimiz hop 30 ming so'mdan 130 minggacha. Ha, 30 mingdan 130 ming so'mgacha Ha. oynalar bor. Bu summator, ha? Bu suv motor bu 650 ming so'm. Fit. Ha, fitniki. 650 ming so'm. Shu ovozi sal pastrog'imi? Past, ovozi pastroq. Ha. Ovozi pastrog'i 650 ming so'm ekan. Shu hammomga uyga qo'ygani suv motor. Bu yoqda Aristonni tentlarini aytib o'tdik. Ha, telefon nomer qo'yamizmi Ana aka? moykalarni ham olib qo'ying, yuqoridagilarni. Ha, bu yoqda moykalar yaqinlashib ko'rsatib qo'yamiz. Mana moykalarni har xili bor ekan. Shu oshxonaga qo'ygani har xil moykalar. Bular qanchadan boshlanadi? Bular hop 110 ming so'm, Aha. Hop, yumaloqlar 110 ming so'm, qorasi bor 200 ming so'm. Tagidagilar 210 mingdan. Pastdagilar, ha? O'zbekchalar, ha. Har xil 210 ming, mumkinlar bor. 250 ming, har xillari bor. 110 ming so'mdan 250 ming so'mgacha. Har xil Shunaqa. mumkinlar bor ekan. Ha, bu yoqda uzun lampa deganlarga shu metrajli lampalar ham bor ekan. Bu yoqda shit deganlarga shu har xil shitlar ham bor ekan, ha, bu yoqda. Bor, bor aka. Hammasidan xudo xohlasa hamma narsa bor. Ha, telefon nomerlar 93lik 93lik 943 943 27 27. 27 27 raqamlariga aloqaga chiqsanglar, shu ekran ostiga ham yozib qo'yamiz. Video davomida bera olmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa, o'z ma'lumotini berib o'taverasiz. O'tayveramiz. Namangancha dastlabki xizmatlari ham bormi? Bor, qilib Aloqaga beramiz. chiqishsa, Qilib beramiz aka. Aloqa dastlabki chiqsa xizmatlari ham bor ekan. yetkazib beraveramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Barchaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'lasizlar.